Janob Stanovkin, yaqinda O'zbekistonga safaringiz mobaynida siz O'zbekiston qalbi nomli loyiha tafsilotlarini O'zbekiston tomoni bilan muhokama qilgansiz. Bu qanday loyiha va asosiy maqsadi nimadan iborat? Я так получается приезжаю в Узбекистан всегда с какими-то предложениями и Men O'zbekistonga doim qandaydir takliflar bilan boraman. O'zbekiston yuragi bu ana shunday loyihalardan biridir. Bu tijoriy bir loyiha bo'lib, asosiy maqsadimiz O'zbekistonni dunyoga taqdim qilish edi. Ya'ni xalqaro televizion kanallarni ko'radigan 100 minglab insonlar uchun. Men faqatgina axborot bilan cheklanmasdan, balki o'sha mamlakatning obrazini yaratish muhimroq deb o'ylayman. Shuning uchun ham turfa mamlakatlarga o'z loyihalarimni taqdim etganimda, avvalo o'sha loyihaning joni va ruhi bo'lishiga harakat qilaman. Men bilgan O'zbekiston, u yerda yashayotgan do'stlarim va men tanimagan insonlarning mehmon do'stligi, boy madaniyati va bag'ri kengligi bilan ifodalanadi. Mening nazarimda bu eng to'g'ri yo'l. O'zbekiston sayyohlarni o'ziga jalb etishida ham aynan mana shu jihatlarni ishga solishi mumkin. Demak, aytishimiz mumkinki, bu loyihaning asosiy maqsadi sayyohlarni O'zbekistonga jalb qilish. Ana shu sohada O'zbekiston ne qadar ilgari siljigan deb ayta olamiz. Я думаю, что у каждой страны, ну это не только я думаю, но в мире так устроено, что каждая страна продвигает свою инвестиционную привлекательность, как правило, и туристическую привлекательность. Har bir mamlakat o'zini sarmoyadorlar va sayyohlar uchun jozibali tomonlarini ko'rsatishni istaydi. Tabiiyki, turizm sohasi keng, auditoriya ham katta, ammo mas'uliyat ham kam emas, balki ko'proq, chunki mehmonlar yoki sayyohlar O'zbekistonning yuzi bo'lishi mumkin. Hatto borsammi, bormasammi deb turgan turistlarda ham qanaqadir avvaldan shakllangan qolib qarashlar bo'ladi. Buni e'tibordan qochirmaslik lozim. Определённый стереотип, определённое впечатление о стране. Вкратце, это, конечно же, прежде всего не останавливаться на достигнутом. Достигнутое это те сотни тысяч человек и, может быть, миллионы человек туристов, которые приезжают в Узбекистан. Qisqacha aytadigan bo'lsam, albatta men birinchi o'rinda hozirga qadar erishilgan muvaffaqiyatlarda to'xtab qolmaslikka urg'u bermoqchiman. Rost, 100 minglab, balki millionlab sayyohlar bunga qadar kelib ketishgandir O'zbekistonga. Ammo bilasizmi, sayyohlar uchun raqobatli bir kurash nafaqat mamlakat ichkarisida, balki mamlakat tashqarisida ham bo'ladi. Shuning uchun O'zbekiston dunyo bilan aloqada bo'lishi kerak. 100 millionlab odamlar bilan aloqani yo'lga qo'yishi lozim. Ana shu yo'l bilan mamlakat o'zining yorqin va jozibador obrazini yaratish mumkin bo'ladi. Buni muntazam ravishda qilish kerak. Bizda milliy brend deganda qanaqadir logotiplar yaratib, buni tarqatish kabi jo'm bir narsa tushuniladi. Aslida milliy branding degani bu dunyo bilan kommunikatsiyani yo'lga qo'yish deganidir. Ana shundagina deylik, O'zbekistonning raqobatbardosh tomonlari, betakror ustun jihatlarini ko'rsatib berishimiz mumkin bo'ladi. O'zbekistonda sayyohlikni rivojlantirish haqida bir muncha vaqtdan beri gapirib kelinmoqda. Ana shu sohada erishilgan muvaffaqiyatlarni, aniq muvaffaqiyatlarni sanab o'ta olasizmi? Ну, вы знаете, наверное, надо прежде всего сказать о том, что вот это историческое богатство, это историческое наследие сохраняется. Birinchi o'rinda aytish kerak bo'lgan narsa. O'zbekistonning tarixiy merosi saqlanmoqda va bu muhim. Hamma davlatda ham bunga katta e'tibor berishmaydi. Keyin turizmning muhimligini tushunishmoqda. Chunki ko'p davlatlar turizm ahamiyati haqida gapirishadi, ammo ichki turizm bilan cheklanib qolishgan. Bu esa byudjetni mamlakat ichida qayta taqsimlashga o'xshab ketadi. Mamlakat byudjetiga esa pul tushmaydi. O'zbekiston chet el sayyohlarini jalb qilmoqchi, bu o'z navbatida mamlakat byudjeti uchun mo'may daromad degani. Menimcha bu juda muhim. Turistlar odatda zo'r mehmonxonalarda mazza qilib yotishga kelishmaydi. Ular taassurot olish uchun safar qiladilar. Albatta, yaxshi mehmonxonalar ham kerak. Yana avval aytganimday, sayyohlar uchun kurashni tashqarida boshlash kerak. Sayyoh serquyosh O'zbekistonga borsinmi yoki serquyosh Dubaygami? Nima uchun O'zbekistonga borish kerak? Mana shu savollarga turistlar o'z vatanlarida qisman javob topgan bo'lishlari kerak. Men yozda O'zbekistonga borgandim. Menga hozir turistlar mavsumi emas, ular sentyabrda havo biroz salqinlasa kelishadi deyishdi. Yo'q, sayyohlikning mavsumi uning ta'tili bilan bog'liq. O'zbekistondagi mavsum bilan emas.
Yevropada, masalan, iyul va avgust ta'tillar mavsumi. Mana shu paytda aksariyat yevropaliklar ta'tilga quyoshli yurtlarga ketishadi. Mana shu raqobatli mavsumda, ya'ni yevropaliklar pul sarflashga, ta'tilga borishga, dam olishga tayyor bo'lgan bir mavsumda kurashda ishtirok etmasdan sentyabr va oktyabrni kutib o'tiradigan bo'lsangiz, siz bu kurashni boy berasiz. Demak, siz mana aytyapsiz, sayyohlik uchun O'zbekistonda potensial katta. Lekin savolimga qaytadigan bo'lsam, mana shu sohada, mana shu potensialni amalga oshirish sohasida erishilgan biror bir aniq muvaffaqiyatlarni sanab o'ta olasizmi? Что меня поразило, да, потому что я человек, который получил образование в Советском Союзе, у меня был определенный стереотип, и я здесь, в Лондоне, живу уже больше 26 лет. Мен Совет Иттифоқида ta'lim olganman va qaysidir ma'noda ma'lum qolplarga o'rganib qolganman. Londonda 26 yildan beri yashayman. Bilasizmi, O'zbekistonga borganimdan keyin Toshkentdan Buxoroga tez yurar poyezdda safar qildim. Men hayratga tushdim. Komfort toza va tez sayohat edi bu. Boshqa tomondan esa bu kabi poyezdlar juda kam. Yutuqlar borligi rost, ammo hali bu yutuqlar iqtisodga ijobiy ta'sirini o'tkazmagan deb o'ylayman. И вот это ещё один парадокс, наверное, который есть. Вы спрашиваете о достижениях? Да, достижения есть. Есть над чем работать? Конечно, есть над чем работать. Но, видимо, это та отрасль, которая пока что не является отраслью экономики.